Optim joylari, xudo xolasa. Xudo xolasa sotilib ketdi aka, beroq keng. Nechta olib kirdingiz, nechta qoldi? 20 ta kirdik, 6 ta qoldi. 14 ta sotilib ketdi. Sotildi. Nech millardan sotilib ketdi? 2 million, 2 million 118. Bularga qancha baho aytyapsiz? Bularniki ham 22 dan aytilyapti. Qancha pul beryapti? 18, 19. Qancha yuki bor? 25 kilo, nari beri. Ya, 25 kilo maksimum kattaroq chiqib qolishi mumkin-da. Ha. Mana maydaroqlar 25 kilo meni ko'rdim, sal yetmayapti lekin. Ha, maksimum. Bozor qancha pul beryapti? Bu shekada. Kattasiga. Mana shu yigitni ham olib qo'y, mana ko'zini yopib turamiz. Bu ochsangiz ham mayli ko'zini. 22 barakasini bersin aka, soting. Ya, kam 16 ga ham beriladi. Beradi, beradi. Mana kichkinachalarni beradi. Ha, 16, 12. Shunday. Yana bolalar, aka assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xonning yaxshimisiz? Dehqonchilikmi? Tirikchilik. Tirikchilik. Yana bolalar, nechinchi tug'ish ekan? Xabaringiz bormi yo'qmi? Ha, buniki birinchi tug'ish ekan. Buniki ikkinchi tug'ish. Bunisi birinchisi, bunisi ikkinchisi. Bolachalari nima? Sog'lom qo'chqorcha? Qo'chqor. Ikkalasi ham qo'chqorcha. Nechi pul so'rab turibsiz? 2,5 dan so'rayapman. Qancha bozor qancha pul beryapti? 4 million 100 ming so'm pul beryapti. Hali baraka olgani yo'q, mayda savdo bo'lyapti. Qancha bo'pti bu? 1850 qilyapmiz. 1 million 850 qo'chqormi? To'g'ri. Sal torting jiyan, salgina. Yo'q. Bo'ldi. Sifati bor savdo ekanda. Bo'lmasmi? Nechinchisiga? Eng oxirgisiga. Yo, u gapingiz to'g'ri, eng oxirgisiga. Bo'lmasa, savolimni naqib beraman. Bundan oldin necha marta bo'lgan? Shunda to'g'ri bo'ldimi? Javobni bergin. Mash bolalar ham sog'lom aka. Bor bittimi? Aka bittimi? Qancha? 1 million 850. Yaxshi bo'ldi. Yaxshi bo'ldi. Mana shu 18,5 yoz baraka bo'lgan sog'liq bo'g'ozi. Aka, bular bo'g'ozmi, bo'g'oz emasmi? Aka, savdo qilyapsizmi? Aka, bular bo'g'ozmi, bo'g'oz emasmi? Bo'g'oz, bo'g'oz. Hammasi. Ha, hammasi. Nechinchi qorin? Birinchi, ikkinchi, uchinchi bo'g'oz. Sog'liqlar. Ha, bir chiqay. Aka, nech pul aytyapsiz? Qarayapsiz. O, shep, Alisher aka. O, Alisher aka. Bozor nech pul beryapti? 2 million qilyapti, 2 million. Sizmi, aka, bitta keling. 2 million so'mdan bermayapsiz. 2 million tanlab qilyapti, 2 uchtasi. 2 uchtasi, lekin pastroq ham bor bu yerda narx, ha? 1,5 million qilayotganlar bor. 1,5 million. Birinchi qorin, ikkinchi qorin, uchinchi qorindan bo'g'ozlari bor. Barakasini bersin. Hojimovni qo'chqorlari. Shurat ishlab turibdi. Shurat, nech pul aytilyapti, baho? Astoydilmi? 3,5 million. Qaysi birini qildi 3,5? Sal pastroq ham aytsangiz bo'ladimi? Aytga keyin meni oldimga keling. 3,5. Hani o'rtadagini qancha qildi masalan? U chekidagini qancha qildi? Qilgan joyi bo'lsa ayting. Bo'lmasa hammasi 3,5. Qayerga bitadi xudo xolasa? 38 larga bitadi. 38 larga bitadi. Qancha yuki bor deysiz? 50 kilodan bor. 50 kilodan bor. Bozoringizni bersin. Yirik qo'chqorlar ko'rishda davom etaylik. Bozorimizga kirgan yirik. İctimai tarmaqqa, ya ictimai tarmaqqa. Mana Hasan boy, mana. Hasan boy aldı, aldı. 8 million. Keçə 8 millionu qoysatgan bu. Bittə qoy 8 million. Yo, gap yox, agar şunaqa bolsa. Hasan. 4,5 million. Ya bermir.
Qaysi birini so'rab turibsiz aka? Qaysi birini so'rab turibsiz? Shu tomonga borayin. Shu tomonga boraylik. Mash qorami aka? Hech pul beryapsiz. Ya endimi xudo xolasa? Bermayapti-da. Qancha pul berdingiz, bermayaptilar? 2 million 200 ming so'mga yarim metr tashlang. Rahmat sizga. Mana mana shu qorani bitta ko'rsatib boray. Mana shu qorani 2 million 200 ming so'm pul beryapti. Akam bermayroq turibdi. Aka? Keng, qaysi biri? Mana buni ayting. Mana savdosi, xudo xolasa. O'shib. Qanchadan pul so'rayapsiz? Nima deyaptilar o'zi aka? Ijtimoiy tarmoqqa. Nech pul so'rayapsiz aka, xudo xolasa? 2.5 dan. 1.8 mi? Hop, hasan. Maydalari 2 dan. Maydalari 2 dan. 2 million 200 ming so'm pul beryapman dedi aka. Ha, 2 million 200 hamlik qilyapti. Sal botmayapti. Ha, sal botmayapti. Ya bitiringlar aka, bitiringlar. Aytiladigan narsa emas. Nechta kirdingiz, nechta qoldi? 45 ta ko'rdim, mana shu qo'y qoldi. Yaxshi qo'y. 17 ta, 18 ta qoldi. Telefon nomer qo'yamizmi shartlashib aka? Ayting. 99lik. 99lik kodi bilan 532. 532. 5726. 5726. Mana shu ekraningizda ko'rib turgan qo'shqorlar. Qo'shqor qo'shqor. Pastda yani bo'ladi akamni qo'llarida. Bular aka hammasi yoshi bir xilmi yo har xilmi? Yo'q, yarmi qo'zi. Boshda o'tib keting. Qaysi? 57 kilo. Qancha shunday deb yuki? Bilaman. 30 kilodan tepasizmi taka yuki? Mana mashina jivoyimiz 57 kilomi? Tiqilishda uzoqroqdan olishni sal imkoni yo'q. 30 kilo, 30 kilodan tepasida, 30 kilodan ostida mana shu toza go'shtlari jivoyimiz. Mana shu qo'shqorlar. Ya bular qancha mana ular? Qancha bular? Ular 15-16 bo'lyapti. 15-16. Qurishdaganni qo'lda sal kanoku. Yirikroq-ku. Ha, uni sal yirikroq aya. Yirikroq. 18-2010. Chiroyliroq. Qurishdaga assalomu alaykum. Aka, charchamayapsizmi? Shu bu tomonga keling, 1 minut aka. 1 minut. Aka qancha qo'ylar xudo xolasa? Qo'ylar 22 dan aytilishi. Kami bor. Kami bor. Bozor qancha pul beryapti? Bozor 19 dan. Nechta olib keldingiz, nechta qoldi? Bir 20 ta edi, bir 10 ta qoldi. Yarimlarini sotib qo'ydingiz. To'g'ri hangima qilyapsizmi o'zi? Haqiqatdan-ku, serioz 19 dan qilyapti. Bittasi sotdim, hozir ichida yana bittasi tashlab o'tib ketaman dastavkasi bilan. Ichidan oxiridan bitta oldim, 19ga berilgan. 19. Ko'p qo'chqordi unda. Yerganman. Barakasini bersin. Aka soting xaridor kelyapti, qo'llarini ushlang. Qaysi biri sovda aka? 16dan. Ikkalasi. Mana ikkita o'rtadagi. 16dan. Mana shu tomondan ko'rayin aka men. Aka, mana shu tomondan ko'ring. Torting sal, torting. Qancha bo'ldi tog'a qo'ycha? 16. Torting, bitta ko'ramiz mana. 16ga olib o'tib ketyaptilar mana. 1 million 600. 16. Mana shu o'rtadagi ikkita mana. Qancha bo'ldi aka, qancha pul beryapsiz? 15 yarimdan qilyapti. 15 yarimdan. Aka, nima dedingiz? 17 dan ber dedim. Yo, aka, sal kelishtiring. 15 yarim bering. 15 yarim yaxshi pul beribdilar. 15 yarimdan. O'rtadagi ikkita. Mana mana savdo so'rab turibdilar 15 yarimdan. Aka, keyin mana shunday qiling bittagina. Besh yarimdan bermayapti. Yo'q.
Bering el. Ular, bering. Ottim baraka. Qon mana shu. 15 yanimda 31. Bitiringlar ishda aka. Turdan. On turdan pul beryapti o'sha ikkalasiga. O'sha ikkitaga mana. On turdan. On tur yarimdan bo'ldi. 17 dan bermayaptilar. Barakasini bersin.